Lekin buni xafaligini qayerdan bilyapsiz? Vijdoningiz bormi? Qaysi bozorga vijdoningizni sotgansiz? Aka, nima qilay, so'rayapman-ku, bu xizmat bo'lsa qilaman deb. Men shu paytgacha, bilasizmi, qancha pul ishlab topgan bo'lardim? Shuni ertaroq aytmaysizmi, aka? Ha, hal qilamiz, muammo yo'q. Men Ya pulni oling olay. pulingizni. Men poraxo'r emasman. Men kajol emasman, men terpila emasman. Pul uchun chiqqanim yo'q ko'chaga. Oling pulingizni. Oling pulingizni, keting. Keting. Boring, oling, keting, keting. Aka, dilingiz og'rimayaptimi mandan, ish qilib? Keting deyapman. Keting deyapman. Dilingiz og'rimayaptimi deyapsiz-da, lekin meni ichim og'riyotganini bilmayapsiz. Hop. Pachoqlab ketdingiz meni, pachoqlab ketdingiz, bilasizmi? E, manga qarang, nima qilay? Конкретный gap. Men o'zingiz aytmayapsiz. Butun Nima tana qilishimni. a'zoyim og'riyapti. A, xo'p, yuring, больница ga olib boraman dedim-ku. Men mana. терпила manmi sizga больница ga boraman? Писатель manmi больница ga boraman? Boring, keting. Ha, nima qilay, ketaveraymi? Boring, keting. Aka.